Sığınış. Qarаңғы keçip bolmasken deymen. Qarаңғы tünlerimde bütün cismimni şu ölgür sığınış kaplaydı. Bu tuygudan keçip mi? Özümni her yanlağı urup mu kutulanmadım? Ya visal peytide bulanmadım? Ya özümni tapanmadım? Ne dostlarım, ne kesbim huzur beremez boldi. Yo'q. Men özüm hammada huzursuz qoldim. Çünkü barcha büyüklükni senden izdegan edim. Ba'zida bu sığınış şu kadar şirin huzuri bilan tutadi ekan. Özümni higanlik çölüde emas. Senin rahat illiq makoningda his qilaman. Tuyg'ularim sen bilan şirin suhbatga tushadi. Ba'zida bu sığınış jahli bilan keldiki, her ag'an nafaslarim sening noming bilan kirib chiqadi. Achchiqdan to'lg'inaman. Aciz yürükümge xanjar bulup urulgan asarlarың, dertlik gözlerimden ayımasdan peyğanlık yaşlarımni mağzım tamam aqtırdı. Bu sığınışqa nemi dep tabir berey? Mağrurluqimni aldığında qadirsiz qilgan tuyg'ularimga nemi dey? To'g'ri. Hammasi o'zim bilgan yo'ldan bo'ldi. Pinhan saqlagan. Yeganem üçün dep o'ylagan qalb qasrimga ishonch bilan seni boshlagan sadda pak qalbimdan bo'ldi. Hech qachon bir sabablik buncha azar yemagan edim. Hech qachon bir sabablik ochiq to'lg'ini. Yürek qanzar yig'lamgan edi. Mana hammasi barcha hammasi menda bo'ldi. Bormayman degan tugmanga berib qilishimni, ko'ngil uchun azar yeganlarimni ko'rsam ajab bir qismat ekan. U qadar qilib nima kapti degan o'ylarimga endi men qul bo'ldim. Asli muhabbet şunçilik güzel idi. Çünkü onunda huzurluq men bar edim. Asli muhabbet şunçilik tatliq idi. Çünkü onunda baldek sen bar edin. Aqlingni lal qilatdim. Huzurumda meleki bo'latdi. Ne sebep şuncha jarayonlardan keyin bir-birimizga ayımasdan azar berishdik. Ne sebep yaxshi ko'rib turib, yurakni achchiqda titirtib turib, bir-birimizdan ayrilishni tanladik. Turibli o'ylab qoldim. Bir masala aniq edi. İkimizdeki bu söygüde birimiz yalğancı edik. Çünkü her zaman tinchlikqa emas, yangilikqa intildigan qalbing bu söygüni xarab qildi. Tushunyapman. His qilyapman. Mendan ayrilib yaxshi bo'lanmadim. Asli odam qanoatchan bo'lsa bo'ladi. Baginimizdan ağınımız köp idi hayatda. Sığınış qiynaydi ekan. Ölüm bilan saranglik ko'chasida. Sığınış qiynaydi ekan. Tuyg'ular g'urursiz qolgandek.
her zaman aşıqni izlab sayyoh bo'ladi ekan. Nima kunlarni ko'ryapman. Turib o'zimning holidan ochiq kulsam, yana turib seg'inishga to'lgan qalbimdan hol so'rag'im keladi. İnsan nima uchun suydi? Nima uchun suyilmak bo'ladi? Mencha hammasi qalbi kesishgan odamini topdim deganda bilib bilmayla bu tuyg'ularga asir bo'ladi. Aşıqım edim. Yegona qalbimning birdan bir egisi edim. Ko'z nurim edim. Qarong'u tunlarimni yoritgan nurliq hilolim edim. Quyoshim edim. Yaproqlarim sendan nafas oladi. Jinimga jon edim. Yuragim senda kuladi. Aqlimga bosh edim. Yo'limni sendan topatdim. Cismimga kuch edi. Sen bo'lg'ach mag'rur holatimda tirishatdim. Endi hammasi bo'ldi. Qora tunlarimda jon og'uchi Azroil. Ya olmading jonni, ya bermading. Nimjon holatimda tunni kunga ulayman. Yeginimda, kayginimda, mang'inimda yo'limni to'sgan ozg'un bo'ldim. Aqlimni seningdan so'rayman. Bu qandoq seg'inish? Kel demayman. Ket deb turib yurakni mushlayman. Yenimda bo'l demayman. Mang'an izlaringni hidlayman. Aloqamni hammani yuyib turib bir amallarda yana nachrat marayman. Seg'inish odam o'ltirmaydi ekan. Ammo seg'inishda o'lim kabi ishq bo'ladi ekan. Ko'ngil degan bog'imsan, armon degan dog'imsan. Shuncha go'zallar ichra seni netay sog'insam. Ko'ngil degan bog'imsan, armon degan dog'imsan. Shuncha go'zallar ichra seni netay sog'insam. Mayli sevgilim kelma, shaydo holimni bilma. Bilmadim orom nima, netay seni sog'insam. Mayli sevgilim kelma, shaydo holimni bilma. Bilmadim orom nima, netay seni sog'insam. Sog'insam